Assalomu alaykum YouTube'dagilar. Mana shu motorni sotmoqchi biza. Yili 2020. 1 yil mingan egasi. Savdosi kelishib Oqtosh qishlog'idan. Anvar aka deydilar egasini. Mana kelib, ko'rib olasizlar mana. Yurib turgan motor, yuradi. Bo'ldi. Akkumulyatorlari yangi. Balonlar ham normal holatda, mana balonlar. Sizlar hamma narsasi joyida. Как положено mana. 2020-yilniki. Dokumentlari joyida. Telefon nomeringiz? Telefon nomerlarini aytinglar. Telefon nomerlarini aytib o'tamiz. Kelib, gaplashib, ko'rib yurgan motor. Yuribdi. Mana shunday. Motor yaxshi, normalniy. Yuradi. Bitta kalitdan oladi, pirillab. Men o'zimki haydash bilmayman. Egasi bitta gaz bilan haydaydi. Bosadi. Telefon nomerini ayting. O'zi endi prosta uncha tushunmaymiz, mana shuni qancha qo'yaveramiz. Bitta Damas ham bor. 2003-yilniki, birinchi opisga yuradi. Propan gazda. 88lik 401 24 01 88lik 401 24 01. Ana shu nomerga telefon qilsalaringiz egasi javob beradi.